assalomu alaykum aziz do'stlar bizga ko'p savollar tushdi prop tredingv kompaniyalar haqida ma'lumot bering ya'ni prop trading kompaniya deganda treyderlar malakali treyderlar o'zlariga qo'shimcha kapital undirish ya'ni o'ziga investitsiya kiritish yoki investitsiya qabul qilish birorta bir korxona tarafdan prop trading kompaniyalar treyderlarga investitsiyasi yo'q yo depoziti kichkina treyderlarga malakali treyderlarga judayam bir katta imkoniyatlar yaratib beradi va shunaqangi korxonalar bilan ishlasangiz siz u korxonalar sizga investitsiya kiritadi ya'ni qo'shimcha mablag' beradi sizni savdolaringizga ya'ni deylik ellik ming dollar yoki yuz ming dollar kerak bo'lsa bir million ikki million uch million dollargacha kompaniya chet el kompaniyasi sizga sarmoya kiritadi investitsiya kiritadi hisob raqam beradi o'sha hisob raqamda siz savdo qilasiz va foydani o'sha korxona bilan keyin bo'lishasiz qaysidir korxonalar ellikka ellik bo'lishadi qaysidir korxonalar uh, oltmishga qirq yetmishga o'ttiz va hokazo mana shu uh, kabi korxonalar haqida ma'lumot bering uh, yaxshisini obzor qilib bering ya'ni tanlab bering va qandoq qilib treyder o'ziga investitsiya qabul qilishini ya'ni jalb qilishni o'rgating degan savollar tushdi o'shanga mana shu efirda qilishga qaror qildim ho'p boshlaymiz bo'lmasam aziz do'stlar man hozir sizlarga bir deylik qiziq qiziq kompaniyalarni tayyorlab qo'ydim o'zim o'rganib chiqdim так boshlaymiz hop prop tredingvi kompaniyalar mana boshlasak bu yerda bizda oltita eng zo'r dunyodagi proptrdingvi kompaniya ikki ming yigirma ikkinchi yil ichida uh, ya'ni bu свежий statya yangi statiya ikki mingikki yigirma ikkinchi yildagi oltita eng zo'r prop kompaniya ya'ni qisqa qilib aytganda prop rdin kompaniya ya'ni uni to'liq nomi prop firm deyiladi uh, u kompaniyalar treyderlarga pul beradi qo'pol qilib e, aytganda siz o'sha kompaniyaga murojaat qilasiz va u kompaniya sizga pul beradi va o'sha pulni siz ishlatib savdo qilasiz foydani bo'lishasiz shu juda judayam bir oson qisqa va unda tushunchasi endi mana biz sizlar bilan ko'rib kelamiz ko'rib chiqamiz bu yerda summari berilgan ya'ni qisqa hamma dunyodagi eng mashhur va ikki ming yigirma ikkinchi yilda o'zini yaxshi ko'rsatgan ya'ni ikki ming yigirma ikkinchi yilgacha o'zini yaxshi ko'rsatgan prob firmalarni nimalari даnniylari yani men bu yerda hamma narsa ingliz tilida man sizga tarjima qilib boraman endi yani bu yerda aytishganki birinchi o'rinda hozirgi kunda ftmo turibdi ya'ni десятибалны shкала bo'ladigan bo'lsa o' o'n ballik baholaydigan darajamiz bo'ladigan bo'lsa u to'qqizu uchni egallagan ya'ni eng yuqorisini egallagan bu yerda bu yerda plyus taraflari minus taraflarini yozib berishyapti va bitta narsani bilish kerakki bu yerda aytilgan eftimo chexiyada registratsiyadan o'tgan ya'ni евropeskiy va chexiyadagi o'sha голавный ofis chexiyada joylashgan korxona hisoblanadi eftimoda hozirgi kunda judayam bir ko'p reklama ketmoqda o'zbekiston ichida endi bu yerda plyus minuslarni ko'rib chiqadigan bo'lsak bu yerda qisqacha berilgan kelinglar biz uni veb saytiga kiramiz mana veb sayti ma, mana shunaqangi ahvolda bo'ladi таk ekranimiz ko'rinmoqdami ko'rinmoqda tак bo'ldi hamma yog'i yaxshi mana mana bu yerda siz ko'rishingiz mumkin buni veb sayti ftmo nuqta com kiramiz bu yerda сразу registratsiyadan o'ting challenge qiling va hokazo degan narsalarni yozib qo'ygan bu yerda uni qo'shimcha данный hamma veb saytda bor bu narsa yigirma yetti million dollar уже pul treyderlarga pul to'lab beribdi ikki ming yigirma birinchi yil ichida ya'ni bu juda yam bir katta rezultat bir yuz sakson plyus davlatda o'zini faoliyatini olib borishyapti ekan olti millionta treyder taxminan olti milliontadan oshiq treyder akkaunt ochib boryapti ekan bu yerda har oy degan endi har oyligi qanchalik to'g'ri unga bir ishonish sal qiyinroq chunki har oy olti millionta treyder akkaunt ochib bormoqda deb yozib qo'yishibdi man bunga unchalik ishonmadim endi bu yerda o'zini sertifikatlari qaysi kim tarafdan berilgan bu yerda yana qo'shimcha ma'lumotlar va hokazo endi bizga eng muhimi o'sha pastdagi mana shu pulni qanaqa qilib olishimiz mumkinligi bizga qiziq ya'ni eftimo qani bu yerda долларовый dollar do, ya'ni dollarda pul olmoqchimiz deb man mana belgilayapman riskimiz normal deb qo'yyapman ya'ni yaxshi risk o'rtacha risk balans deylik o'n ming dollar deb belgilab qo'yyapman и bu yerda har xil momentlar ko'rsatilgan bizga bu yerda treding период deb qo'ylgan ya'ni trading period degani savdo so vaqti I mana bu yerga e'tibor bering birinchi step Tak, mana mapda. yerda birinchi qadam ikkinchi qadam и uchinchi qadam ya'ni siz uchinchi qadamda ya'ni ikkita qadamni bajara olganingizdan keyingi holatda uchinchi qadamda sizga bu pul beradi ya'ni bu nima degani siz bulardan pul olishingiz uchun investitsiya o'zingizga jalb qilishingiz uchun siz oldin imtihonlardan um o'tishingiz kerak yani mana mana bu challenge deb qo'ygan ft challenge ya'ni bu imtihonlar um mana shu imtihon um ikkita imtihondan o'tsangiz uh, sizga mana shu korxona uh, boshqargani pul beradi ya'ni siz uzi uh, investitsiya qabul qilib uni boshqarasiz mana bu yerda aytgan trading period ya'ni savdo vaqti o'ttiz uh, kundan uh, birinchisi o'ttiz kun ekan mana o'ttizta uh, kalendаrniy kun Uh, verification duration keyingisi oltmish kun ekan verifikatsiyadan o'tadigan bo'lsangiz mana birinchisi o'ttiz kun imtihon o'ttiz kun ichida sizni imtihon qiladi ikkinchisi ikki oy davomida imtihon qiladi так siz mana shu ular oldizga qo'ygan maqsadlarni ya'ni zadachalarni larni bajarishingiz uchun o'ttiz kun kutishingiz kerak emas yoki oltmish kun kutishingiz kerak emas balkim sizga bir kun kerak bo'lib qolar balkim ikki kun kerak bo'lib qolar ular uh, aytgan vazifani bajarishingiz uchun o'shanga bu sizga просто berilgan максимальный срок qanchada bajarishingiz kerak aytyapti hammasini agar siz o'n bir kunda o'tadigan bo'lsangiz deyapti qolgan misol uchun o'ttiz kunlikni oladigan bo'lsakda qolgan o'n to'qqiz kun kutmaysiz deyapti biz sizni oldinroq mana shu imtihon javoblaringizni tekshirib savdolaringizni tekshirib biz sizni уже sizga pul berib ikkinchi qadamga o'tqizib qo'yamiz deb aytishyapti endi qarang bu yerda nima degani imtihon deganda savdo siz savdo qilasiz ya'ni siz metatreder shot beradi sizga ular ya'ni demo shot beradi o'sha demo shotni ochib siz mana eng o'sha maksimal o'ttiz kun ichida savdo qilishingiz kerak bo'ladi va опредеlленный rezultat ko'rsatishingiz kerak bo'ladi bu birinchi qadam a minimum trading days deb qo'ati ya'ni maksimal o'ttiz kun lekin eng kami o'n kun bo'lishi kerak siz agar maqsadga ikki kunda erishgan bo'lsangiz ham baribir o'n kun kutishingiz kerak bo'ladi har kuni e, deylik там kichkina nol nol bir obyomda abyom ochib e, savdo qilishingiz kerak bo'ladi ya'ni o'n kun ichi kerak bo'ladi e, bir kunlik agar mana o'n ming dollarlik depozit olinsada de, endi bu yerda hisob ketmoqda maksimum daily loss deyapti ya'ni bir kunlik yo'qotishga e, mumkin bo'lgan kapital bu yerda juda yam bir katta narsalar e, ko'p narsa endi yozilgan m hammasini tarjima qilmayman endi qo'pol qilib gapirganda bu yerda aytmoqdaki sizga berilgan kapitaldan o'n ming dollar bo'lsa bu 5% bo'lyapti ya'ni 5% dan e, ko'ra ko'proq yo'qota olmaysiz bir kun ichida bir kun ichida 500 dollardan ko'proq pul yo'qotsangiz bu degani siz imtihondan o'ta olmadingiz avtomatik aвтоматический degani tushundingiz a keyingisi maksimum los ming dollar deyapti ya'ni o'n ming dollarga dollar de. de. bu degani o'n foiz degani ya'ni qarang siz оpщий mana shu birinchi imtihon birinchi qadam imtihonda o'tishingiz uchun maksimalni o'n ming dollardan ming dollar yo'qotishingiz mumkin xolos mana shu o'ttiz kun ichida imtihon davomida lekin kunlik ziyoningiz ham besh yuz dollardan oshib ketmasligi kerak bu degani deylik bugun siz to'rt yuz dollar ziyon qildingizmi mayli ruxsat berishadi ya'ni to'rt foiz ruxsat berishadi lekin ertasi kuni siz yana to'rt yuz dollar ziyon qilsangiz uni ham ruxsat berishadi lekin uchinchi kuni уже to'rt yuz dollar ziyon qilsangiz общий ziyoniniz bir ming ikki yuz dollar bo'lib ketyapti bu yerda sizda faqatgina ming dollar ruxsat berilgan xolos faqat ming dollar ruxsat berilgan xolos shuning uchun ham qarang bir kunlik yo'qotishga ruxsat berilgan kapital maksimalni besh yuz dollar ya'ni olingan kapital depozitdan besh foiz maksimalniy ming dollar ya'ni o'n foiz tushundingizmi mana shu puldan u yog'iga o'tib ketmasligingiz kerak uh, profit target deyapti o'n foiz ya'ni siz o'ttiz kun davomida ming dollar ya'ni o'n foiz daromad da qilib berishingiz kerak bo'ladi bularga mana shu narsani bular bu yerda aytib uh, o'tishmoqda profit target mana bu yerda yozib qo'ygan qarang o'n foiz berilgan kapitalga siz daromad qilib berishingiz kerak taк profitтак qarang aytyaptiki agar yuz ming dollar kapital berilgan bo'lsa sizga o'n foiz daromad qilishingiz kerak bu degani o'n ming dollar daromad qilishingiz kerak deyapti так mana mana shunaqangi demak tushundika mana qarang birinchi o'ttiz kun ichida siz o'n foiz kapitalga daromad qilishingiz kerak bo'ladi xohlasangiz bir kunda qilib bering xohlasangiz ikki kunda xohlasangiz там e, tamam, besh kunda xohlasangiz o'ttizinchi kuni qilib bering farqi yo'q н no, o'n foiz ikkinchi kuni ikkinchi imtihonda ya'ni birinchi imtihonda o'tsangiz ya'ni siz mana man, buni o'tdingiz deylik buni o'tdizda ikkinchisiga keldingiz mana bu yerga bu yerda o'zi imtihon davri sizda cho'ziltirilgan o'zi oltmish kun bo'lmoqda oltmish kun siz imtihon ya'ni oltmishta oddiy kun sizga ruxsat beradi savdo qilgani eng kami mana shuni ham ichida o'n kun savdo bo'lishi kerak ya'ni siz deylik bu yerda ham bir xil mana aytmoqdaki qarang Um, uh, bir kunlik zarar 500 dollardan past bo'lmaslik kerak uh, maksimum zarar 1000 dollardan past bo'lmaslik kerak ya'ni kapitaldan 1000 dollardan kam yo'qotib qo'ymasligingiz kerak lekin o'zi uh, profit target ya'ni daromad o'zi 5% qilishingiz kerak qarang birinchi holatda birinchi holatda sizda 30 kun ichida 10% qilishingiz kerak depozitga ikkinchi holatda 60 kunda 5% qilishingiz kerak xolos depozitga qanday mana yaxshi sharoit yaratib bergan endi bu yerda yana aytilmoqdaki siz mana shu o'n ming dollar olishingiz uchun bir yuz ellik besh yevro to'lov qilib qo'yishingiz kerak ularga mana shu imtihondan o'tgani mana shu pulni olish uchun siz bir yuz ellik besh yevro to'lab qo'yishingiz kerak agar siz mana shu hamma imtihonlardan to'g'ri o'tsangiz ya'ni bu bir martalik to'lov ikkinchi imtihonga birinchisidan o'tsangiz ikkinchisi bepul topshirasiz uni ya'ni bir yuz ellik besh to'lamaysiz bir martalik to'lov agar hammasidan yaxshi o'tadigan bo'lsangiz mana uchinchi darajaga kelasiz va siz mana shu prop ftmo kompaniyasini treyder hisoblanasiz va sizga ular oi mablag' beradi hech qanaqangi bo'lmaydi ya'ni xohlagan vaqt davomida siz savdo qilasiz минимальniй savdo qiladigan kuningiz bo'lmaydi lekin mana bu yerda mana bu narsalar qoladi ya'ni bir kunlik zararingiz besh foizdan o'tib ketmasligi kerak va maksimum zarar kapitalga nisbatan o'n foizdan yuqoriga o'tib ketmasligi kerak va daromad uni uz o'zi o'ziz belgilaysiz ya'ni qancha xohlasangiz o'shancha daromad qilaverasiz ограничения yo'q albatta va eng muhimi mana shu to'lagan bir yuz ellik besh yevrogizni mana bir yuz ellik besh yevro, yevro to'laganingizni agar mana shu bir ikkinchi qadamdan o'tsangiz imtihonidan deylik sizga qaytarib berib yana hisob raqamingizga tashlab berishadi yo'q xohlasangiz там kartangizga xohlasangiz bankovskiy банковskий счетingizga va hokazo qaytarib beradi pulingizni agar imtihondan o'tsangiz imtihondan o'tolmasangiz sizga pulinizni qaytarib berishmaydi mana shu summaga kuyasiz va boshqa talab imtihondan o'tish uchun yana shu summani ishlatishingiz kerak bo'ladi endi ko'raylikchi deylik o'n ming dollar emas bizga qiziq mana yuz ming dollar deylik endi qarang yuz ming dollar mablag' mana shu kompaniyadan olishimiz uchun biz nima qilishimiz kerak savdo kunlari o'sha o'sha qolmoqda и mana maksimum daily loss bir kun davomida besh ming dollardan ko'proq pul yo'qotmaslik kerak va общий mana shu savdo birinchi imtihon davrida o'n ming dollardan oshib ketmasligingiz kerak zararingiz va sizni daromad qilishingiz kerak mana shu yuz ming dollarga o'n ming dollar daromad qilib berishingiz kerak o'ttiz kun ichida va mana shu yuz ming dollar siz olishingiz uchun besh yuz qirq yevro siz to'lov qilishingiz kerak bo'ladi mana shu kompaniyaga чтобы mana shu kompaniyadan siz yuz ming yevro pul olishingiz uchun agar birinchi ikkinchi imtihonlarini yaxshilab o'tsangiz sizda уже bu yerda mana shu besh yuz qirq yevroizni qaytarib berishadi o'sha to'lagan puliniz qaytib keladi shu juda yam bir oson deb o'ylayman unaqangi bir qiyin joyi yo'q bu narsani в принцip qiyin joyi yo'q так bu yerda skelingpla va hokazo va hokazo shu man savdo qilinadigan platformalar mt to'rt mt c trader так все bo'ldi bu ftimo endi ftimoda так ko'raylikchi mana ft deb man yozib ko'ray chiqar так mana mana bunga o'xshagan narsa yo'q unga emas так split ну qo'pol gapirganda mana bunga o'xshagan narsani sizga berishadi ya'ni qarang mana bu yerda sertifikat bor mana bu sertifikatda siz уже так kattalashtirmadi mana mana shunga o'xshagan sertifikat sizga berishadi faqat man oxirgi ko'rgan sertifikatim uni rangi sal boshqacharoq ge edi так mana mana bunga o'xshagan edi mana mana shunga o'xshagan sertifikat sizga berishadi a, va bu yerda aytaldidiki то что siz mana hamma imtihondan deb qo'ygan va sizga o'sha siz registratsiya qilgan olmoqchi bo'lgan mablag'ingizni berishadi sizga Uxshigen, man mana shu narsani mana shunga o'xshagan sertifikat sizga keladi nimaga man bilaman именно mana shunaqa rangdagi mana shunaqa sertifikatligini chunki uh, yaqinda mana o'zimizni uh, yaqin og'aynimiz uh, ftmo kompaniyasidan uh, chellenj olishdi endi man uh, boshida ishonasizmi unchalik ishonmay turgandim bunaqa narsaga chunki ftmo bu yangi kompaniyada eski kompaniya emas uh, lekin yaqin orada shu uh, uh, ftmo kompaniyasidan olib imtihonlaridan uh, o'tib o'zi agar adashmasam yuz ming dollar mablag'ga ega bo'lishdi işte. o'sha yaxshi tanishimiz yuz ming dollar mablag'ga ega bo'lishdi işte. ya'ni ftmo kompaniyasi hamma imtihondan o'tganlaridan keyin mana shu treyderga do'stimizga yuz ming dollar pul berdi o'shanga ham man hozir mana boshlaganim ftmo va holangki internetga kirib mana judayam bir ko'p kompaniyalar haqida ya'ni bu vebinarni qilishdan oldin man ancha muncha tayyorgarlik ko'rdim va hamma statyяalarni o'qib chiqdim internetda и в основном ingliz tilida и chet elda yozilganlar ishonch ko'proq ularga va ular ftni rosa maqtashmoqda demak ishonsa bo'ladi yaxshi harakat qilinglar olsalaring bo'ladi mana mana bu yerda yozib qo'yilgan nechi pul balanse olmoqchi bo'lsangiz mana o'n ming dollar olmoqchi bo'lsangiz bir yuz ellik besh yevro yigirma besh ming dollarga ikki yuz ellik ellik ming dollarga uch yuz mingga besh va ikki yuz mingga bir million bir ming va bu yerda agar adashmasam даже 1 million dollargacha olsa bo'ladi lekin uning uchun vaqt kerak siz savdo qilib natijalarni ko'rsatganingizdan keyin ular sizni kapitalingizni yana ko'tarib beradi ya'ni yuqori darajaga olib chiqib beradi va pul qo'shib beraveradi pul qo'shib beraveradi pul qo'shib beraveradi endi yana bitta qiziq tarafi bor boshida savdo qilishni boshlaganingizda ikkita imtihondan o'tib bularni daromadi manga o'sha mana o'rtog'im aytdi saksonga yigirma ekan ya'ni sakson foiz treyder oladi yigirma foiz kompaniyaga olinadi sof foydadan va ma'lum bir vaqtdan keyin u daromad to'qsonga o'n bo'ladi ya'ni o'n foiz korxonaga to'qson foiz treyder o'ziga sof daromad topib ketadi bu juda yam bir yaxshi deb o'ylayman oshunga mana ftmo kompaniyasini biz o'tdik uh, buni tugatamiz endi ikkinchisiga o'tamiz bu yerda uh, the thefies degan uh, kompaniya ikki ming o'n oltinchi yilda uh, tashkil topgan uh, i bu yerda ham um, сразу mana bu aytib turibdiki uh, bitta qiziq joyi bor buni bu yerda aytgan instant funding for forex traders ya'ni instant degani tezkor degani ya'ni tezkor deyilganda de man tushunishim bo'yicha bu, bu yerda imtihon yo'q tasavvur qiling mana instant fundiy uh, trade lif from day one with no trials and get paid from daytarge ikki yuz o'ttiz besh yevro pul to'lanar ekan va sizga srazu real shot real pul bilan berar ekan va siz o'shani olib реальный savdo qilasiz ekan mana shu gap mana man bu yerda yozilgan uh, keyingisi freestyle freestyle deganda bo'sh vaqtda odam savdo qilish ya'ni hobbiga o'xshagan narsa get get funded after hand positions and get 100 of the profits ya'ni yuzta daromadli pozitsiya degani shikili bu narsa yuzta pozitsiya ochilgandan keyin siz уже daromadni olishingiz mumkin o'zizga bu narsa besh yuz ellik yevro turadi va sakson besh yevro turadi mana bu narsa yuz ming dollar kapital olish uchun uchta imtihon bor ekan va yuz ming dollar pul berarkan sizga va buni turishi sakson besh yevro xolos endi qarang instant funding deganda bu imtihonsiz siz сразу pul olasiz ya'ni mana bu yerda ham qani ko'rib chiqsak bo'ladi bu yerda hamma programmalar mana low risk bor ekan kichkina risk так ko'rib chiqsak bo'ladi started funded capital olti ming dollar ya'ni olti ming dollar mablag' srazi sizni hisob raqamingizga tushadi ikki yuz o'ttiz besh yevro to'lasangiz qarangikki yuz o'ttiz besh yevro to'layapsizda olti ming dollar sizga сразу beryapti ular sizga o'zi shot beradi olti ming dollar ichida bo'ladi profit target olti foiz deyapti ya'ni uch yuz yetmish besh dollar daromad qilishingiz kerak stop out ikki yuz ellik dollar atrofida ikki yuz ellik dollar atrofida leverage кредитный плючо birga olti stop loss uh, required bir yarim foiz ya'ni bir yarim foizli stop loss bilan ishlashingiz kerak ekan maksimum time, bir yuz sakson kun mana shu natijaga erishish uchun olti foizga erishish uchun bir yuz sakson kun sizga beradi yani bu narsani siz yaxshi daromad qilib yaxshi o'zizni ko'rsatsangiz yigirma to'rt ming dollargachan oshirib berar yani to'rt barobar kattaroq kapital berar ekan payout split 50 foiz ya'ni daromad 50 ellikka bo'linadi так guaranteed funding ikki yuz million dollar mani tushunishim bo'yicha bu degani ikkiu ellik olti million dollargacha siz bulardan ya'ni ikki yarim million dollargacha siz bulardan pul olishingiz mumkin так да shu так profit target mana mana bu yerda yozib qo'yganki uh, first stage of the olti yetti foils, low risk foils, aggressive o'n ikki foiz aggressiveprogressta prof low riskshu olti yetti foiz daromad qilishingiz kerak lekin bu yerda agar adashmasam vaqtini yozmagan ah, bir yuz sakson kun deb qo'ygan pasta mana bir yuz sakson kun turibdi count leverage stop loss no expiration shu mana bu juda ham oson bu yerda qirq ming o'n ming dollar olish uchun srazu qancha to'lash kerak uch yuz sakson besh va yigirma ming dollar olish uchun сразу yetti yuz qirq besh yevro to'lasangiz сразу yigirma ming dollar beradi yaxshi savdo qilib zo'r natijalarni ko'rsatsangiz bu yerda ya'ni yigirma ming dollarga sakkiz yuz dollar, dollar daromad qilib bersangiz shunaqa bo'lyaptimi дa stop out a yo'q yetti foiz daromad qilib bersangiz ya'ni 1, var, bir ming to'rt yuz dollar sizga keyingi etapga o'tganingizda to'rt barabar oshirib beradi yigirma ming dollaringizni bepulga ya'ni sakson ming dollar qilib beradi kapitalizni baetta freestyle tushuntirib qo'ygan starting balance ellik ming dollardan boshlanar ekan так иb yuz ming dollarlik kapitallar ya'ni bu o'zi mani tushunishim bo'yicha professional treyderlarga va bu yerda mana qiziq narsa bor ekan yuz ming dollardan boshlab to'rt million dollargacha siz kapital olishingiz mumkin bo'ladi judayam bir qarang qiziq Iı, narxlar bu lov risk ya'ni kim kichkina risk bilan savdo qilsa agressiv ya'ni агрессивный savdo qiladigan treyderlarga ham bu yerda hamma ma'lumotlar berilgan faqat o'zgargan narsasi mani tushunishim bo'yicha manabuyerda o'n ikki foiz bo'lib qoldi daromad bu yerda olti foiz edi agressivda uh, bu yerda кредитный плечo birgu o'ttiz bo'lib qoldi bu yerda stopo stop out bir yarim foiz bo'lsa buyerda yo'q bu yerda bir yuz sakson kun ichida bo'lsa siz oltmish kunda qilishingiz kerak bo'ladi qolgan hamma yoq в принципе bir xil o'zgargani yo'q shu bu hamma programmalari mana bu yerda ko'rsatilgan bu theya'ni сразу pul berar ekan sizga va сrазi real счoтda siz savdo qilishni boshlaysiz ekan narxlarni ko'rib chiqdik keyingisiga o'tamiz top step. bu yerda forexdan tashqari bu forex traderlarga emas bu оснoвном fond bozorida savdo qiladigan treyderlarga ko'proq to'g'ri keladi chunki bu yerda siz aksiyalar bilan fyucherslr bilan va boshqa fond bozori instrumentlar bilan savdo qilasiz ya'ni bu yerda aytyaptiki mana imini e e smp пятsот deyapti ya'ni etflar bo'lishi mumkin aksiyalar va hokazoar bo'lishi mumkin mana bu buta akkaunt belgilangan uni ham biz ko'rib chiqishimiz mumkin так ellik ming dollarlik akkaunt olishimiz uchun bir yuz oltmish besh dollar to'lovi bor ekan monthly price aha mana qarang siz oyma oy bir yuz oltmish besh dollar pul to'lashingiz kerak ekan ellik ming dollar shotga ega bo'lishingiz uchun ya'ni ellik ming dollar shotingizda pul bor siz prosta uh, bir yuz oltmish besh dollar bularga pul to'lab turasiz ekan shu shotinsizda turib turishi uchun va savdo qilib daromad qilishingiz uchun profit target prep step ya'ni bu yerda ham mani tushunishim bo'yicha imtihonlar um, bor uh, birinchi qadamda deylik mana birinchi imtihonda siz ellik ming dollar bilan uch ming dollar daromad qilishingiz kerak да to'ppa to'g'ri keyingisi five contract maximum position size cumulative cross all open maksimumpqarang bu yerda bitta qiziq narsa bor ekan bu birinchi imtihon davrida ellik ming dollardan uch ming dollar daromad qilishingiz uchun ular aytyaptiki faqatgina bitta paytda beshta pozitsiya ya'ni beshta kontrakt ochilgan bo'lishi mumkin xolos undan ko'p ocholmaysiz ekan daily loss limit ya'ni bir kunda ming dollardan ko'p pul yo'qota olmaysiz faqat shu summani yo'qotishingiz kerak bo'ladi bundan oshib ketsa siz prосто imtihondan olmaysiz weekly loss limit tak. Uh, in a trading day aha buni tushundik ming dollar bir kunda trading week qarang uh, bu yerda yana aytyaptiki то uh, bir hafta ichida ham siz ming dollardan oshiq pul yo'qota olmaysiz ekan va eng maksimum yo'qotadigan summangiz ikki ming dollar ekan bundan ko'p siz pul yo'qota olmaysiz ekan yuz ming dollar olish uchun boshqacha narsalar khud, chunu, ce, raha, pas, Yibu, mamundan, prinsipi, ə, mana bu yerda xuddi shuni sal boshqacharog'i почти ikki barobar ko'paytirilgani bu mana bundan uch barobar ko'paytirilgani принцип hamma narsa bir xil mana ikkita imtihon qadam bor ekan так dedliye yo'q ekan ya'ni nechi kunda siz ellik ming dollarga uch ming dollar daromad qilib berishingizni срог yo'q lekin eng kichkina savdo qilingan kunlar soni besh kun bo'lishi kerak besh kundan oshiq bo'lishi kerak так в принп все bu bu yerda tugadi boshqa hech qanaqanday ma'lumot yo'q bu o'sha fond bozoriniki xuddi shuni forek bor ekan i forexni ham mo uchun bagda ko'rib chiqsangiz bo'ladi ikki e yuz ming dollardan boshlanar ekan kapital bir yuz yigirma besh dollar oyiga to'lab turishingiz kerak shu kapitalni boshqarishingiz uchun ikki yuz ming dollardan ikki ming dollar daromad qilishingiz kerak judayam bir oson deb o'ylayman ikki yuz ming dollardan ikki ming dollar daromad bir hafta davomida yo'qotadigan summangiz bir ming uch yuz dollardan ko'payib ketmasligi kerak bu birinchi qadamda ikkinchi qadamda esa ikkinchi yani imtihon qadamida olti yuz ellik dollardan ko'payib ketmaslik kerak va butun kapitaldan bir ming uch yuz dollar pasayib ketmaslik kerak ya'ni bir ming uch yuz dollardan ko'proq ziyon qilib yubormasligingiz kerak bo'ladi qolganlari taxminan u ikki barobar yoki mana ming dollarga ko'proq ekan buyerda buyerta ikki ming rga uch ming dollarga ko'proq besh yuz ming dollar daromad olishingiz uchun ya'ni kapital olishingiz uchun так bu yerda yana nima в принципе boshqa hech narsa yo'q kompaniyani nomi top step endi bu в основном o'sha man futureslar bilan ya'ni ə, fond bozorida savdo so qiladigan treyderlarga ko'proq to'g'ri keladi deb o'ylayman bu yerda blue fx degan kompaniyamiz bor ekan buni ham judayam bir ko'p odam va ko'p korxonalar maqtashdi instant ə, funding for forex traders ya'ni xuddi shunday blue fix ham aytmoqdaki siz real shotni bittada olasiz imtihon yo'q deb hozirchalik aytmoqda mana no demo challenges we provide instant funding for traders zero loss liability no, no demo challenges ya'ni ular aytishmoqdaki uh, pulni сразу shotingizga beradi ya'ni srazi sizga mablag' berishadi savdo qilgani zararlarga siz javob bermaysiz va hech qanaqangi imtihon yo'q ya'ni сразу pul olasiz qanday yaxshi buni orqasi bir narsa turishi kerak yo'q bu yerda hech qanaqangi boshqa ma'lumot bermagan mana pastda ekan subscription deb qo'ygan funding light package degani yigirma besh ming dollardan так mana yigirma besh ming dollar sizga pul berar ekan ular yetmish besh ming dollargacha siz o'sha summani uh, ko'tarishingiz mumkin ya'ni yigirma besh ming dollar bilan boshladingizmi yaxshiroq yaxshi yaxshilanib ketsa sizni balansingizni yetmish besh ming dollargacha ular olib chiqib berishi mumkin да xuddi shunday так target bir ming ikki yuz ellik dollar target так uh, agar siz boshlagan savdo so kundan boshlab ya'ni balansiniz deylik mana yigirma besh ming dollarmi va ba balansingiz uh, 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 agar balansingiz o'n foizga oshsa ya'ni yigirma besh ming dollarga siz ikki yarim ming dollar daromad qilgan bo'lsangiz bu degani balansingizga plus o'n foiz qo'shildi bular aytyaptiki qachonki siz pul chiqara olasiz agar sizga berilgan puldan balansingiz besh foiz yuqoriroq bo'lsa keyin daromadni olasiz ekan ungacha chiqara olmaysiz ekan ya'ni siz har doim besh foiz y o'n foiz daromad qilib keyin pulni chiqarishingiz kerak har doim besh foiz o'n foiz daromad qilasiz keyin pulni chiqarasiz mana maksimaльная prosadka deb qo'ygan buyerda ikki yarim ming dollar так uh, maximum да maksimal ya'ni maksimum mana shu hisob raqamda ikki yarim ming dollar pul yo'qotishingiz qarang bir kunlik uh, bundan ikkita oldin ko'rgan uchta oldin ko'rgan prop trading kompaniyalarimizda bir kunlik prosadkasi bo'lardi ya'ni zarari bo'lardi misol uchun mana deylik mana ftmoda bir kun uh, ichida mana o'n ming dollar olmoqchi bo'lsangiz bir kun ichida besh yuz dollar pul yo'qota olasiz xolos maksimalniy bu yerda unaqangi narsa yo'q ekan blo ular просто aytyapti maksimalniy ikki yarim ming dollar pul yo'qotsang yigirma besh uh, ming dollardan pulni olib qo'yamisan deyapti shu так traibag'ida savdo qiladigan vaqtlarni yani ham belgilab qo'yibdi ertalab oltidan kechkiy to'qqizgacha vaqtini bilish kerak qaysi vaqt bo'yicha qaysi gmt vaqt bo'yicha так trading loss loss liability liability zero ya'ni zararga siz javob bermaysiz daromadni bo'lishish ellikka ellik schedule pulni yechib olish har hafta ya'ni pul yechmoqchi bo'lsangiz har hafta vivodga qo'yib qo'ysangiz bo'ladi mt to'rt savdo qilinadi faqat yigirma to'qqizta valyuta juftligida pozitsiyani keyin ertangi kunga o'tkazish mumkin savdoda yordam berishadi hejing mumkin emas и mana shu paket to'qson to'qqiz funt sterling turar ekan yuz dollardan sal oshiqroq bo'ladi bu narsa to'qson to'qqiz funt sterling keyingisi pro paketi ellik ming dollar sizga srazi depozit beradi va u ellik mingdi ular sizga yana yuz ellik mingga chiqarib berish imkoniyatini beradi bu yerdan vio target o'sha ikki yarim ming dollardan oshiqroq daromad qilgan bo'lsangiz keyin pul chiqarishga ruxsat beradi ular maksimalni besh ming dollar yo'qotish mumkin rapid gro qarang ellik ming dollar oldingiz yaxshi savdo qildingiz ular sizga yuz elik ming dollargacha ko'tarib berdi balansingizni keyinchalik bir million dollargacha ko'tarib berish mumkin ekan sizni balansingizni savdo vaqtlari yigirma to'rt soat ya'ni ran yo'q zararlarga javob bermaysiz daromad bo'lish ellikikki ellik daromadni yechish hafta har o'sha haftada bir martalab savdo platformasi mt to'rt yigirma to'qqizta valyuta juftligi ertangi kunga pozitsiyani o'tqizsangiz bo'ladi va teхподрка bor mana shu paket ikki yuz qirq to'qqiz funt sterling turar ekan faqat mana bu yerda kichkinagina harfcha bilan yozib qo'ygan e'tibor bering так qayerda qoldi endi u mana mana bu yerda qolib ketdi mana belit monthly deb qo'ygan ya'ni siz to'qson uh, to'qqiz funt sterling har oy ularga pul to'lashingiz kerak sсразу mana shu yigirma besh ming dollar pulni olib savdo qilish uchun yoki сразу ellik ming dollar pulni olib savdo qilishingiz uchun lekin yaxshida qarang imtihon yo'q hech narsa yo'q сразу yigirma besh ming dollar pul olib сразу savdoga kirib ketyapsiz qarang qanchalik yaxshi keyingisi uh, lux trading firm tak buni ham uh, rosa ko'p uh, internet saytlar maqtashdi eng uh, katta kapital ikki yarim million dollar olishingiz mumkin ekan bu uh, kompaniyadan так bu yerda barlae tak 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 a mana besh ming dollardan ikki yarim million dollargacha yettita qadamda o'n ming dollardan ikki yarim million dollargacha oltita qadamda va o'n besh ming dollardan ikki yarim ming ikki yarim million dollargacha beshta qadamda и bu yerda hamma qadamlarni yozib qo'ygan mana bu yerda bitta bittabitta ko'rib chiqamiz bu yerda imtihon bor ekan imtihon yo'q emas imtihon topshir ya'ni savdo so qilib o'zizni natijalaringizni ko'rsatishingiz kerak qarang birinchi qadam uh, evaluation demo akkaunt deyapti ya'ni demoda savdo olib borasiz ular uh, sizga besh ming dollar pul beradi va siz besh ming dollardan uch yuz dollar daromad qilishingiz kerak bo'ladi maksimum yo'qotadigan puliz ikki yuz dollar uh, agar mana shu birinchi qadamidan uh, o'tsangiz ular sizga to'lagan pulingizni mana shu imtihondan o'tishga to'lagan pulizni qaytarib berishadi chunki bu demo akkaunt foyda bo'linmaydi keyingisi uje real akkaunt beriladi yana besh ming dollar xuddi hamma narsa shunaqa ya'ni uch yuz dollar daromad qilishingiz kerak maksimal ikki yuz dollar yo'qotib va yetmish besh foizi sizga beriladi так keyingisi професsиональный ya'ni imtihon imtihon emas yana keyingi qadamga o'tishingiz uchun уже sizga ellik ming dollar pul beradi siz unga ellik ming dollarga besh ming dollar daromad qilib berishingiz kerak maksimum ikki ming dollar yo'qotib sof daromaddan yetmish besh foiz sizniki yuz ming dollar уже tushunarli bu yerda ikki yuz ming dollar besh yuz ming dollar lekin bu yerda yetmish foiz emas ellik foizga tushdi yarim million dollar pul olib ellik ming dollar daromad qilib berishingiz kerak va eng uzog'i yigirma ming dollar yo'qotishga zararga sizga ruxsat bor professional ya'ni professional akkount bir million dollar daromad o'n foiz ya'ni yuz ming dollar daromad qilib berishingiz kerak uzoq qirq ming dollar yo'qotib daromadni ellik foizi sizniki ekspert life acount ikki yarim million dollar profit target yo'q ya'ni xohlagancha daromad qilishingiz mumkin va uzog'i bilan yuz ming dollar pul yo'qotishingiz mumkin daromad shu ellikka ellik bo'linadi bu yerda ham va fant menejer deb qo'yilishgan bu yerda o'n million dollardan ko'ra ko'proq mablag' olishingiz mumkin tasavvur qiling o'n million dollardan ko'ra ko'proq mablag' olishingiz mumkin qanchalik серьезный <laughs> kompaniya ekan bu так endi bularni o'chiramiz va ah, oxirida mana fidel crest degani bor ekan bu yerda ham xuddi shunaqa bir million dollargacha так va hokazo va hokazo trading challenge verification trerbu yerda ham uchta qadam ikkita imtihon uchinchisida sizuga у pul berishadi так yuz ellik ming dollar olish uchun так давайте mana kiramiz нормальный риск yuz ellik ming dollar kapital olishimiz uchun рези пличо birga yuz hamma иnstrumenti savdo mto так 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 profit split one of fee yuz ellik ming dollar pul olishingiz uchun siz olti yuz qirq to'qqiz yevro pul to'lashingiz kerak bo'ladi va shundan o'tsangiz pulingizni qaytarib beradi обязательno ular bu yerda lekin juda judayam bir nimagadir kam ma'lumot berilibdi ikki yuz ellik ming dollar ming yevro to'lashingiz kerak besh yuz ming dollarga bir ming olti yuz yevro bir million dollar olish uchun ikki ming yetti yuz yevro pul to'lashingiz kerak bo'ladi ha mana mana bu yerda yozib qo'yibdi минимальный savdo kuni o'n kun maksimum o'ttiz kun profit split sakson foiz verification qirq foiz maksimum loss o'n foiz besh foiz dailiy los bu yerda bu yerda ftmo bilan bir xil ekanman mana ma bu yerdagi requirementlari ya'ni ular tarafdan qo'yilgan talablar mana bu yerda bir xil ekan ftmo bilan qarang bir kunda besh foizdan ortiq pul yo'qota olmaysiz obhiy o'n foizdan ortiq pul yo'qotaolmaysiz profit target ya'ni o'n foiz daromad qilib berishingiz kerak bo'ladi yuz ellik ming dollar pulga так judayam bir e, yaxshi mana mana yana qo'shimcha ma'lumotlar да bo'ldi yaxshi va mani iltimos qilishuvdi judayam bir ko'p treyderlar my forex funds degan kompaniyani ham ir obzor qilib bering ko'raylik ko'p treyderlar o'zbekistonlik treyderlar bu yerda savdo qilishar ekan ya'ni mablag' olishmoqchi ekan bu kompaniyadan kelinglar mana ko'rib chiqsak bo'ladi bular ham pul berishyapti some experience get good learn progress personal trainer rapidsmтак bu bizga qiziq emas bizga mana bu narsa qiziq ekan bu yerda ham ikkita imtihon bor va mana shuni ko'rib chiqsak bo'ladi так bu yerda bormikan да bu yerda ham ikkita imtihon bor ekan bu yerda yozib qo'ygan bir xil 5% foiz bir kundan ko'proq pul yo'qotish mumkin emas buerda faqat 10% foiz emas o'n ikki foiz ekan opщий просадкаz ular bergan kapitalga siz sakkiz foiz daromad qilib berishingiz kerak o'ttiz kun ichida ikkinchi imtihonda siz уже 8% foiz 5% daromad qilib berishingiz kerak eng kami 5 kun savdo qilishingiz kerak savdoda hech qanaqangi bloklar yo'q ya'ni xohlagancha savdo qilaverasiz o'ziz bilgancha так mana mana bu yozib qo'yilgan o'n ming dollar pul olish uchun mana biz o'zi aytdik besh yuz dollar bir kunlik zarar maksimum bir ming ikki yuz dollar yo'gqotishingiz mumkin так bo'ldi bu yerda boshqa ma'lumot yo'q va uni narxi sakson to'rt dollar ekan fre sakson to'rt dollar yigirma ming dollar olish uchun bir yuz o'ttiz to'qqiz dollar to'laysiz 50 ming olish uchun 300, 100 ming olish uchun 500, 200 ming dollar olish uchun почти ming dollar pul to'laysiz ekan bo'ldi oy oy emas bu bir martalik to'lov так принципе все mana uh, prob kompaniyalar haqida ham sizlar ma'lumotga ega uh, bo'ldilaring ya'ni prop kompaniyani yaxshi taraflari shundaki o'zini uh, mablag'i yo'q treyderlarga uh, kompaniya tarafdan katta mablag'lar beradi va sharoitlar yaratib beradi agar siz ular oldingizda qo'ygan talablarni bajarsangiz chunki ular ham daromad qilishi edi u puldan maqsad shu u o'zi daromad qilmoqchi просто unda pul bor unga treyder kerak treyder o'sha pulni ishlatib unga daromad qilib beradi va o'sha daromaddan treyder ham o'ziga oladi ular ham o'ziga oladi siz o'ylamang u kompaniya treyderga должен emas наоборот treyder mana shu pulga man loyiqman yaxshi savdo qilaman deb o'zini ko'rsatib o'sha pulni olib yaxshi daromad qilish kerak aga e, e'tibor bergan bo'lsangiz bu yerda bunaqangi серьезный qiyin narsalar yo'q bu aytmoqda misol uchun mana eftimoni olsak ham pочти hammada bir xil ekan o'shanga mana сразу eftimon olyapman eftimolda ham ikkinchi etapida mana oltmish kun ichida besh foiz sof daromad kapitalga deyapti besh foiz oltmish kun ichida tasavvur qiling qanchalik sizdan kam narsa so'rayapti unaqangi ko'p emas bu misol uchun o'rtacha desa ham bo'ladi bu daromadni shu prop ng kompaniyalar nimaga unaqa qiladi prop kompaniyalar в основном o'rtada turgan vositachi bir tarafida investor turadi o'rtada pro i mana bu yerda treyder turadi investorlar prop kompaniyalarga pul tuqadi u kompaniyalar treyderlarga o'sha pulni ajratib berishadi agar yaxshi treyder topishsa daromad qiladigan treyder topishsa то u o'sha kompaniyaga treyderlar sh pulni aylantirib qo'shimcha daromad qilib berishadi все и plus treyderga ham yaxshi treyder ham o'zi o'tirib mablag'i yo'q bo'lsa там investitsiyasi yo'q bo'lsa o'sha kompaniyadan olib pulni ishlatib hayotini kechirsa bo'ladi bitta narsani bilishlaring kerakki aziz do'stlar judayam bir nima desam bo'ladi mana mashhur mashhur treyderlar bor nafaqat o'zbekistonda balkim sng davlatlaridadir yoki chet eldadir va hokazo даже mana siz sı silar bilgan treyderlar ham mana chet eldan taniysizlarmi o'zbekistondan va hokazo sizlar bilgan treyderlar ham ularni uzı o'zida ham o'zini shaxsiy puli yo'q ularni o'zi endi man o'zim bilganlarim ularni o'zini shaxsiy puli yo'q mana tamam. там bir million dollar o'n million dollar puli bor deylik lekin u pul uniki emas u pul o'sha prop trading propkompaniyani puli u o'zini yaxshi ko'rsatib yaxshi savdo qilib ulardan o'sha yillar davomida shuncha pulni shuncha pulga ega bo'lgan bu pul ham o'sha prop trading kompaniyani puli hisoblanadi va ular o'sha pulga savdo qilishadi va o'sha puldan ular ham qo'shimcha daromad qilishadi bu shunga o'xshagan mani o'zimga keladigan bo'lsak manda proshotim yo'q man Ma hamma mablag' o'zimniki va o'zim mablag'imni boshqaraman plyus o'sha chet elda investorlarniki lekin hech qanay harakat qilib prop kompaniyadan pul olmaganman man bu kompaniyalar haqida ancha yildan buyon bilaman просто ftmo judayam bir yaxshi reklama qilganligi uchun odamlarning nomiga chiqib ketgan lekin unaqangi kompaniyalar ftmoga o'xshaganlarni soni rosa ham ko'p va bular bu, o'n yil oldin ham bo'lgan hayotimizda просто uh, uh, bitta narsani tushunishlaring kerakki sizlar unaqangi kompaniya bilan ishlasalaring bu уже как серьезный biznesga qarashlaring kerak chunki ular agar imtihonlardan siz o't olsangiz ular sizlarga sizga ishonib pul beradi va siz shu ishonchni oqlashingiz kerak bo'ladi savdo qilishingiz kerak bo'ladi va ular aytadi sizga misol uchun har kuni savdo qilish kerak yo та mana bu vaqt ichida savdo qilish kerak va opredelenный ramkaga solib qo'yadi sizni siz o'sha ramkadan chiqib ketmasdan turib o'sha uh, uh, holda siz savdo qilishingiz kerak bo'ladi ya'ni ularga har kuni daromad kerak bo'ladi chunki ozgina mizer bir sent ikki sent bo'lsa ham har kuni daromad qilib turishingiz kerak bo'ladi shu vaqtim yo'q edi ishim chiqib qoldi gapga ketishim kerak там o'rtog'im bilan ko'rishim kerak unaqa narsa ketmaydi o'sha unda pul olindimi bu mas'uliyat mas'uliyatni sezib o'zbekchilikni chetga olib turib surib turib конкретно o'tirib ustingizda uh, ishlab savdoni qilib ikkala tarafni ham xursand qilishingiz kerak chunki bu ish u odam sizga u kompaniya sizga ishonib deylik kimdir yuz ming dollarga apply qildi mana kapital olaman deb yuz ming dollar pul sizga topshirib qo'ydi ishonib imtihonlardan o'tdingiz ha endi yuz ming dollar kapitalni olgandan keyin ishlash kerakda ishlab yaxshi daromad ko'rsatib o'zizni ohlashingiz kerak ertadan keyin yana pul qo'shib beradi yaxshi natija ko'rsatsangiz ular sizga yana pul beraveradi beraveradi va shunaqa qilib kapitalingiz ko'tarilib ketaveradi shu juda judayam bir yaxshi возможность agar kimdadir mablag' bilan qiyin bo'lib turgan bo'lsa mana shuncha kompaniyalarni ko'rib chiqdik eslaringda qolmagan bo'lsa videoni yana bir martalab ko'rsalaring o'sha kompaniyalarni nomlari bor bu o'zi dunyodagi deylik mana top o'n ichiga kiradigan kompaniyalar oxirgisi emas my forex fond emas chunki u u haqida hech qaysi deylik chet elda joylashgan shu moliya bozorlarida yuradigan adzaviklarda uni отзывlari yo'q ekan sharhi yozilmagan u haqida o'shanga man buni oxirida просто bolalar iltimos qilganligi uchun man shu narsa haqida gapirib berdim lekin mana qolgan top так nechta nima qildik bir ikki uch to'rt besh oltitasini ko'rib chiqdik mana shu oltitasi eng katta eng yaxshi eng kompaniya ekan my forex forxfond arzonroq ekan ularga nisbatan man hozir ko'rib chiqdim narxini u arzonroq ekan shuning uh, uchun undan uh, ham harakat qilib ko'rsangiz bo'ladi lekin u uh, yerdan pul olgan odamni shaxsan tanimayman ftimodan olgan odamlarni shaxsan o'zim bilaman olishdi реальный ko'rdik o'tishdi man o'zim uh, qo'ng'iroq qildim uh, so'radim nima bo'ldi qanday bo'ldi realniymi realьны emasmi bolalar so'rab turishuvdi maslahat bersam bo'ladimi shu ftmo haqida desam bo'ladi uh, firuzbek oldim man shot mana o'sha sertifikati va hokazo pul yechishlarini hamma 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 narsani tushuntirib berishdi o'shanga ham ishonganimdan keyin уже mana yaqinim aldamaydi deb уже реальный odam o'zimni yaqin krugimdagi odam shu mablag'ga erishganlaridan keyin man sizlarga shuni reklama qilishga ya'ni ma'lumot berishga qaror qildim bu reklama emas to'g'ri tushuninglar adashib reklama bu reklama emas prop kompaniyalarni soni ko'p bu yerda mana nechtasini ko'rib chiqdik любойga olib любойni ishlatib любойda daromad qilsalaring bo'ladi o'zlaringga yoqqanlarida qilinglar там uh, feruzbek ft reklama qilyaptilar ekan degan uh, fikrga borib qolmanglar iltimos chunk hamma odam har xil tushunadi shu uh, yaxshi obzor bo'ldi degan umiddaman ma'lumotlarni ololng degan umiddaman keyingi obzorlarda ko'rishguncha xayr salomat bo'linglar